Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Avtosalondan chiqqan yangi Gentra'ni avtozapchas bozorga olib keldik. Sababini yaxshi bilasizlar. Bu mashinaga qo'yilishi kerak bo'lgan zarur narsalar bor. Mana shularning narxi nech pul bo'ladi? Biz bugun nech pul xarajat qilamiz? Nimalar qo'yamiz? Video davomida ko'rsatib boraman. Avtosalonga kimdir to'lov qilib qo'ygan bo'lsa, siz ham albatta tayyor turing shu narsalarga. Siz ham qo'yishingiz kerak bu narsalarni. Xullas, mana shu video roligimiz ozmi ko'pmi kimgadir foydasi tegsa biz bundan juda ham xursandmiz. Demak, boshladik. Mashinaga zavodskoy metan qo'yilgan, hozir chexol qo'yish jarayoni boshlandi. Metan bo'lgani uchun mana bunaqa kichkinagina bagajga polikchasidan tashadik. Xo'p, zavodskoy metanni qaraylik. Metan yuradigan tomoni ikkita ekan, ham bu yoqda, ham bu yoqda bo'lar ekan. Qo'yilmasizlar? Men birinchi marta ko'rishim. Ustalarga xalal bermaymiz. Saloni ham mana boshqacharoq. Baribir zavodskoy aqlliroq bo'lar ekan. Tarpidaga ham chexol qo'ydik, mana bunaqa jensiy sifat. E mana metan qo'yilishiga ahamiyat beringlar. Juda ham chiroyli qo'yilgan. Juda ham did bilan qo'yilgan. Buni bitta minus tomoni bor. Buni ko'chadagi ustalarning hammasi ham tushunavermaydi. Biror narsa bo'lsa, GM'ni o'ziga borishga to'g'ri keladi. Balki ko'chadagi ustalar ham hozirgi kunda ancha-muncha tushunib qolgan bo'lishi mumkin. Bu narsaga men ishim tushmagan, lekin o'zim eshitgan gapni sizlarga aytayapman. Shu haqida o'zingizning fikringizni yozib qoldiring. Kimdir zavodskoy metani bo'lsa, qanaqa muammoga duch kelgan? Mana yangi mashinaga mayfon soat qo'yilyapti. Mashinaning o'zini zavodskoy ebini topdik. Mana bu shofyor yonidagi o'rindiq orqaga oldiga yurmayapti. Xo'p, bu birinchi ebi. Ikkinchi ebi yana nimadirni ko'rdimda. Uni keyin aytaman, hozir yodimdan ko'tarildi. Yangi Gentra qaraylar. Mashina hozircha tayyor, yana qilinadigan ishlari ko'p. Xo'p, bir boshdan yana sanayman qilingan ishlarni. Chexol qo'yildi. 330 mingga olindi. Xizmat haqqiga 70 ming so'm pul oldi. Evakor pollik qo'yildi. 330 mingga buni o'zimiz tashab oldik. Chexolga baho beringlar, qanaqa tushganiga. Chiroyli, tillatmaydi, yaxshi, mana orqasi kojalik. Yosh bolalar oyog'ini tikkizganda ham biron narsa bilan artib olasiz, top-toza bo'lib qolar. Bagajni ochamiz. Tarpeda chexol qo'yildi, 100 ming so'mga olindi. Bagajda mana bunaqa ustiga chexol olindi. Xo'p, buni narxi 145 ming so'mga oldik savdosini qilib. Mana usti yaldiroq, ichi yumshoq. Mashinani ustini yovlit, yovib qo'yasiz. Isib ketmaydi, mashina qirilmaydi, chizilmaydi, chang tushmaydi, xullas. Ichi yumshoqligini hisobiga mana bu lak qatlamini qirmaydi. Mana yumshoq material. Yaxshi narxda oldik deb o'ylayman. 145 ming so'mga tushdi. Mana buni 50 mingga oldim. Oldik. Ana. Diqqatga gaz, sababi o'zini zavodskoy metani bor. Magnitofonni aytdim, 850 mingga oldik. Ustanovkasini 50 ming so'mga qilib berdi. Soatni robotchi oldik. O'zi yangisi 250 ming ekan, biza buni robotchi bo'lgani uchun 140 mingga oldik. Chexolni qarang. Qanday zo'rmi? Chiroyli. Mana billari bor. Mana ikkita padushkasi bor. Bemalol sizni quchoqlab oladi, men belingiz og'rib qolmaydi. Zo'r xullas. Hozircha shu, keyingi navbat pult qo'yish kerak. Mejigarmi, ko'ramiz. Nima maslahat berasizlar, pastda yozib qoldiringlar. O'zini zavodskoy tonirovkasi bor, faqat sal kamroq qaranglar, foizi. Yana bir qavat
70 talikmi uraveradi, nasibsiz zo'r bo'ladi. O'zini zavodga brzovikasi oldiga qo'yilgan ekan, orqasiniki turibdi. Orqanikini hozir uyga borib qotirib qo'yamiz. Bo'ldi, shu bilan mashinamiz hozircha tayyor. Keyingi qilinadigan ishlarni ham xudo xolasa mana shunday qilib video qilib joylashtiramiz. Yangi mashina oladigan insonlarga ozmi ko'pmi foydali videorolik bo'ldi degan umiddaman. Kim niyat qilgan bo'lsa, bitta bosib qo'yasizlar. Bundan da zo'r mashinalarni olib haydab yurish hammamizga nasib qilsin. Zo'r-zo'r inomarkalar haydab yuraylik. E'tibor uchun hamma rahmat. Keyingi videorolikda ko'rishguncha. Salomat bo'linglar.